53 kubik osh bor, bola, 53 kubik oy. Ma Dajon Passat deb g'azab deb ketgan tinglar, ma Dajon Passatni 1.4lik kelib qoldi menga. Ilg'am mashinani bir taraf ko'rsin. Mashinani to'mrak tabi almash yo'q. 2014-niki Dajon Passat mashina to'mrak tabi almash yo'q. Paydansi 1.4 T. Kishilar qalas g'azab yangan mana to'korimda ko'rdingmi? Ma Dajon Passat deb g'azab deb ketgan tinglar. Mana bir aydulam. Shu qadar xirim o'rimda qora chiqqan taqa. Keyinlarini ko'rsin. Keyinlarini ko'rgan bo'lsam mana. So'y yo'q mashunda. Necha vaqtni Passat deb bak deb ketgan. Mani parkiz chiqmay egilmagan to'q hozir 2 yillik parkizim. 2014 ning Dajon Passat bir dona 52 ming qo'y. Inaton yaxshi o'z bir ta kimlikni aytsizlar. Endi keldik 2022 ninki Dajon Tuya. 2022 ninki Dajon Tuya ishini ko'rsin. Avval ishini ko'ramiz, ondan keyin deymiz. Men gang mayliq bor, men 1.4 chiqdi. Gang mayliq. Men ishim bek güzel chiqdi, ko'rdingmi ya? Ko'rdingmi? Musharraf bo'z bola. Hozirgi mana yangi xizmat chiqqan qiz bolalar, o'g'il bolalar shashtiringlar. Ko'ringlar. Ma keyinlarni ko'rsa, men o'zim g'azab kangir chiqdi, ham yo'ya. Alayda tavsiyalik mashina 1.4 mayna aziyadamdi bahsi keldik. Buning bahsim g'azab muvaffaq. 2022-niki Dajon Tuya 1.4 mashina to'mrak tabi almash yo'q. Tok o'rindiq. Bahsi 92 ming ko'y. Endi mayoq keldik. 2019-niki Chadiyashi Xundong fishqi energiyalik Dajon Tugan. Tok mayirlash mayliq fishqi energiyalik men to'liq ma'noga ko'raman. Mashina g'azab yangi mashina. 2019 mashinalarni ko'rsa ham agar mashina fisqalları qaraydigan bo'lsanglar, вообще güzel. Ko'rdingmi ya? Kishilar qaraydigan bo'lsanglar, bak yangi. Ko'rdingmi? Butun to'ngak keyindan kangligiga gap to'g'ri kelmaydi mana. Sharaq bo'z bular. Ma'nig'im shashtiringlar, ma'ning basim g'azab muvaffaq endi oldi o'tirgan basin deymiz. Endi tugandan basi keldik. 2019-niki Chadiyashi Xundong fishqi energiyalik Dajon tugan basi 102 ming ko'y. Ma yandirga tadikda fish mashina fishli Dajon ailasi. 19 tokmarda Chadiyashi Xundong Dajon 102 ming ko'y. 2022-niki Dajon Tuya gang mayliq 1.4 Bas 92 ming ko'y. Endi keldik 2014 ning 1.4 Passat. Basi 52 ming ko'y. Fishli mashinaga inobatli yaxshi bo'lsa bir tal kimligini aytayliksa, unda bizning hozir mashinalarimiz davomliq Qashqar shahar Kamili Shocha bozimida ko'rsatilgan mashina. Mashina qayta mashina to'liq o'tkazishman, mayoqdan ko'rsa, har qanday mashina salba. Biz davomli Qashqar davasi. Kelishgan qizdan qarshi olamiz.